Muhammed, Allah'ın elçisi. Kuvvetleş Kureyşiler ahnaması yakılmazsızlık sanaladı. Mekke'nin barca ahalısı etkadı ve makamıdan kat'i nazar unga rüaya kılıçları şart. Aks kaldı. Başkalarga ibret üçün bunday adamlarının kollariga otta kızdırılgen hıyanat tamgası basıladı. Sende uyattan asar yok Abdul Uzza. Ozu daim şuna kabakansa. Uğundularga yardım geriş bilen ahnamanı buzdin. Bunun için ayağsız ceza mukarrar. Sizlerini bu ahnaman gezerken uke katil gaynatırdı. Sen o ilenge hıyanat kıldın. O benim himayem asıda bula hap. Bar diyor kimdir kılıç kurtarsa. Beni cenge çarlagen buladı. Bu gapni amakivachcham Hamza aytyaptimi? Yuzingni to'sib olganing nimasi? Qo'pollikni ham chegarasi bor. Yuzimni changdan to'sib olgandim. Lekin dushmanlarim bilan yuzma-yuz gaplashaman. Demak, men dushmaningman, ha? Qani gapir, nega kelding? Bu yerda meni eshitadigan odam yo'q. Men Makkaning ko'zi quloqiman, Hamza. Nima gaping bo'lsa ayt. Bani Hoshim qavmiga faqat yaxshilik tilayman. Sening yaxshiligingdan yovuzlik afzal Abu Sufyon. Qo'y, gapni aylantirma. Men Muhammad va uning tarafkashlarini surgun qilish to'g'risidagi qarorga ilohlarimizni inkor etishi bilan bu shaharda qon to'kilishiga sababchi bo'lishidan xavfsiraganim uchungina muhr bosdim. Uni ozod qiling. Makka'da hayillerge çay yok. Sen himaye kılgen adam yendi bu yerde kal almaydı. Samuel, yerdeki kuyaş batmasından bu şaharını terk etişin gerek. Rasul-i Akram'ge vahiy çüşe başlagenden beri 7. yılge kelip Mekke müşrikleri fakat kıynak ve azab bilen kifayelenip kalmay, belki Rasulullah'ını öldürüş niyeti deydiler. Peygamberimiz ve onun sahabaları Mekke'ni terk etişip, Mekke yakınıdaki iki tağ aralıkıda caylaşken, Abu Talib derasından panah tapıştı. Müşrikler öz ahnamasiga amal qilgan holda quvg'in qilingan odamlarni yegulik ve ichimlikdan mahrum qilish maqsadida dara yo'lini to'sib qo'yishdi. Makka ahli ham ularning yoniga kela olmasdi. Mana 3 yildirki musulmonlar ushbu quruq darada ko'p narsadan mahrum yashashar, norasida go'daklar ochlikdan nobud bo'lishiga nochor qarab turishardi. Allohning elchisi, qiz farzand sizlar uchun jannat eshigini ochishini aytdi. Qizingizga onasining ismini qo'ydi. Amina. Amina.
su içi uchun shu xurmolarni berdi. Xurmo mevasi ona sutini ko'paytirar ekan. Rahmat. Hamza, qayerda eding? 5 kun behuda kezdim. Bir dona ham arpa yo'q. Birorta ham qavm yordam berishga rozi bo'lmadi. Biz bilan oldi-berdi taqiqlanganini hamma biladi. Xavotir olma. Axir bu Allohning dini haqida xabar. Har tomonga tarqalayotgani juda yaxshi. Payg'ambarimiz chaqaloq quloqiga nimanidir pichirladi. Bundan qalbim munavvar bo'ldi. Najot yo'llari ochilayotir. Makka oqsoqollari Muhammad va uning izdoshlari shunchalar matonat va sabot ko'rsatishlarini aslo kutishmagan edi. Musulmonlar ko'rsatgan qat'iyat Makka sardorlari birdamligini ham yo'qqa chiqardi. Abu Talib. 10 qabila boshlig'i Dorun Nadvada to'planishdi. Sizni kutishyapti. Tezroq Rasululloh uyini qo'riqlang. O'g'lim Ali. Tarqatib bo'lgandan keyin payg'ambarimizni yolg'iz qoldirma. Ul zotning yonida bo'l. Xo'p bo'ladi otajon. Nahot tortishuvga sabab bo'lsa, axir hamma ahdnomani buzishga rozi-ku. O'zim ham Bana Hoshim qavmidan bo'lgan qarindoshlarim uchun hammadan ko'proq qayg'uryapman. Agar oqsoqollar shuni ixtiyor etsa, Muhammad yana Makkaga qaytishi mumkin. Biz ko'rinadigan ilohlarga ko'zimizni yumib, qalbimizni ko'rinmas ilohlarga ochib beramiz. Aychos. Qullaring bilan bir dasturxonda o'tirishga tayyormisan? Shom. Xotining seni fikringdan Muhammadning ilohiy irodasini ustun ko'rishiga izn berasanmi? Sencha savdogarlar bilan ziyoratchilar oqib kelayotgan ishlatxonalaringni yopishga tayyormisan? Unda sen ham ota-bobolaringni inkor et. Ziyoratchilar ko'rgani kelayotgan barcha butlarni sindirib, keyin boshqa karvonlar kelishini kutinglar. Agar oqsoqollar qarori shu bo'lsa, u holda sizlarni qo'llab-quvvatlashga roziman. Kelibsiz, ey Quraysh oqsoqoli. Makka sizni yana o'z safida ko'rishi uchun kun sanamoqda. Oqsoqollar sizni haligacha majlis rahbari deb bilishadi. Xush kelibsiz, Abu Talib. Vaqt kam, savollar esa ko'p. Sizga shu yerdagi hammaning nomidan gapiraman. Makka kundan kunga kattalashib bormoqda, lekin obro'si tobora pasaymoqda. Bir necha yil oldin bu shaharda Xadicha kabi yirik savdogarlar bo'lgan. Bugun Muhammad qanday maqomga ega bo'lishi mumkinligini bilasizmi? Alloh tanlagan inson bo'lishdan oliyroq maqom bormikan? Abu Talib. Bu yilgi haj ziyoratidan daromad ancha oshdi.
Faqat o'zingizga aytishim mumkin bo'lgan sirim borligi uchun yig'inni tashlab chiqdim. Yuragim Muhammad chorlovini qabul qildi. Lekin uning diniga kirishi uchun Abu Sufyonga qancha to'lashga tayyorligini bilmoqchiman. E'tiqod sotiladigan mol emas. U iloh tanlagan odam. Men esa uning safdoshi bo'laman. İttifakçılarga aylanamız. Sadıqlıkka ant iç bu dünyada hamma narsadan yoqimli. Qalbimizni uning e'tiqodi bilan to'ldiramiz, lekin odamlar o'rganib qolgan hayot tarzini o'zgartirmaymiz. Abu Talib. Nima, bu odamlarning ilohi yo'qmi? Ularning marosimlari yo'qmi? İnkor etmang. Hafiz Muhammad. Muhammad o'z ilohini qalbida asrab, bu shaharning boyligi va shuhratiga sherik bo'lishi kifoya. Siz ham Abu Talib. Yana avvalgidek shaharning katta karvonlariga birgina o'z nomingiz bilan erisha olasiz. Makkaning boyliklari eng muhimi emasligini o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Sezib turibman. Menga nimanidir aytolmayapsiz, Ibn Hamd. Sizga nima kerak? Menga nima kerak? Men bilan yuring. Bu xalq bag'ri kengligini ko'rsatdi. Xalqning kuchi birdamligida. Lekin endi toqati toq bo'ldi. Hatto meni ham qo'limdan hech narsa kelmaydi. Qabilalar urushi. Kim o'zini halokatga duchor etsa, to'kilgan qonlar uchun xun olishga haqqi yo'q. Men ham odamlar o'lishini, qon to'kilishini xohlamayman. Meni bunga majbur qilishmasa bas. Abu Talib. Agar Muhammad o'z da'volaridan voz kechmasa, Bani Hoshim unga yordam berishni bas qilmog'i darkor. Shunda bir-birimizga qilich ko'tarmaymiz. Aks holda yagona Allohning elchisi bo'lgan zotga qarshi qilich ko'tarasiz. Urush nog'oralari chalinganida Bani Hoshimning yashirinadigan joyi qolmaydi. Ertaga tong otguncha vaqtingiz bor. Mehribon va rahimli Allohning nomi ila. Robbing fil sohiblarini nima qilganini bilmadingmi? Ey Muhammad, ularning makru hilasini zoyi ketkazmadimi? Va ularning ustiga gala-gala qushlarni yubormadimi? Loydan pishirilgan toshlarni otadigan. Bas, ularni qurt yeb tashlagan o'simlikka o'xshatib yubormadimi?
Esra! Bir, yaka bir. Bir diyemem bu meniki. Yok. Kolini tut. Getinler. Şeferini terk edinler. Getinler. Kolinler, kolinler. Ezra! Ezra! Hazırlık kurun! Şehri terk edinler! Kolay yapacağız! Verebilir! Ezra! Burada kalınlar! Suayba! Suayba! Suayba hayırda! Suayba! Suayba! Abdulmuttalib ya nima deydi? Unga qolishimni ayting. Men tezda qaytaman. Bilasan. Seni borliging notinch kunlarda menga xotirjamlik bag'ishlaydi. Borligingni ilk bor qalban his qilganimda g'oyibona mehring tafti o'sha musibatli safardan qaytmagan otang sog'inchini ham aratdi. Abu Talib! O meni qayerda? U kelishni xohlamadi. Nima qilamiz? Homilador ayol uchun tog' yo'li xavfli emasmi? U menga ukamdan yodgor. Uni yolg'iz qoldirma. Bor. Abu Talib! Shaharda nima qilyapsan? Qanday qilib yaralanding? Fillar qo'shini otamning barcha tuyalarini tortib oldi. Qabila oqsoqollari ham nola qilib bizdan himoya o'tinyapti. G'anim shunchalar yaqinmi? Muqammista qarorgoh qurdilar. Abu Dayr bilan men o'sha yerda edik. Qolganlar asir olindi. Otang qayerda? Tezda qaytaman. Ota. Qarshilik ko'rsatish befoyda. Jang qilishga qodir odamlarimiz qolmadi. Jangchilarni barmoq bilan sanash mumkin. Uday tuyalar haqida ham xabar olib keldi. Abraha qo'shini ularni o'lja sifatida tortib olgan. Aminachi. U qolishni xohladi. U hozir Fatima bilan. O'ziga boshpana qidirayotgan barchaga yordam bering. Ka'ba hammani qabul qiladi. Shaharni tark etayotganlar uchun ham qayg'uring. Kim menga habash tilini biladigan odamni topib ber. İsmim Abdulmuttalib, Makka oqsoqollaridan biriman. Abdulmuttalibning yemak qatarlar. Nu! Abdulmuttalib kelibdi. Makkaning oqsoqoli. Yemek kıtarlık ne? Biz
Sen Makka'nın oqsoqoli ve Ka'baning qo'riqchisisan. So'nggi 2 kunlik yurishim davomida har bir shaharning oqsoqollari oyog'imni o'pgani kelishdi. Ulardan ba'zilari marhamatimga sazovor bo'ldi, boshqalari esa yo'q. Ayrimlarini o'ldirdim, keyin esa ilohlarini sindirib tashladim. Ba'zilarga rahim qilib, ilohlarini kechirdim. Vaholanki, boshidanoq asosiy maqsadim Ka'bani vayron qilish edi. Makka oqsoqoli va Ka'ba qo'riqchisi nimani iltimos qilishini eshitmoqchiman. Hozir iltimosingni eshitishim mumkin, lekin jang boshlangandan keyin hech qanday imkoniyat qolmaydi. Unda iltimosimni eshit. Seni qo'shining 200 tiyamni o'lja qilib oldi. Lekin o'lja urushdan keyin olinadi. Shunday ekan qo'shiningga amr et. Tuyalarim bilan tuyakashlarimni qo'yib yuborishsin. Urushsiz, g'alabasizmi? Hafsalamni pir qilding, Makka oqsoqoli. Fillar qo'shinining sarkardasidan iltimosing, shahring yoki ilohing uyi Ka'bani omon qoldirish emas, shunchaki tuyalaringni qaytarish bo'ldimi? Robbim mening iltimosimga muhtoj emas. Men faqat tuyalarimning egasiman. Bu shahar va Ka'baning o'z egasi bor. Yaman astradir. Habashni gustezas dichniya yon. Men Yaman hokimi Abraha shohimning buyrug'i bilan Habashistonda quyosh kabi porlovchi ehrom qurdim. Devorlardagi tillalar bilan barcha aholisiga qo'shib butun Makkani sotib olishim mumkin. Menga javob ber. Ka'ba qo'riqchisi. Nega Ka'bani ziyorat qiluvchilar yildan yilga ortib bormoqda? Buning siri nimada? Men sirini bilmayman. Ka'ba haqida shuni bilamanki, u toshlardan qurilgan. Lekin uni qandaydir podshoh buyrug'i bilan hokim qurmagan. Bo'ldi, boshqa gapim qolmadi. Bostirib borishimizni kuting. Unga tuyalari bilan odamlarini qaytaringlar. Sen esa bu yerdan tezroq ket, Ka'ba qo'riqchisi. Tuyalaring ertagi ertalabgacha seniki. Keyin men buyuk g'alabaga erishaman. Ya Rabbi, bu uy sening uyingdir. Va biz hammamiz sening muqaddas oshyoningda yashovchilarmiz.
irodasi shunday bo'ldiki, fillar Makka-i Mukarramaga kirmadi. Ka'ba tomon bormadi. Osmondan nur taralayotir. Nur, nur, qaraylar. Nur, qaraylar. Nur taralayotir. Nur, nur. Ana, qaraylar. Ana, ana nur. Nur, qaraylar. Qaraylar. Nur, men ham ko'ryapman. Ha, men ham ko'ryapman. Nur. Ana, nur. Nur, qaraylar. Nur. Bu qanday mo'jiza? Jim bo'linglar. Jim bo'linglar. O'chinglar, jim bo'ling. Bas. Ana, nur. Ana, sizlarga. Jim bo'ling, jim bo'ling. Urmaydi, urmay. Yo'qol. Urmayinga qay. Jim bo'ling. Hech qanaqa nur yo'q. Kelgindilar. Ovozlaringni o'chirlaring. Haq Tangrining odami bo'lgan Muso bo'lim oldidan
İsrail oğullarını dua kıldı. O bunday dedi. Yahova Sinay'dan geldi. Ular gel seyirden nurunu saçtı. Onun ulug varlığı Haran tağı hududundan yer kıradı. Onun yanında tumanat mukaddes farişteleri. Onun tarafında cençileri var idi. O öz halkını yakşı koradı. Ey Allah'ım, halkın barcı mukaddes kişileri seni kolinde. Ular seni ayakların yanında oturup sözlerin ne işte başlaştı. Musa bizge kanun verdi. Onu Yakub'nin cemaati miras kılıp aldı. İsa, hatta sizlerge ayta durman ki, bundan keyin insan oğlu Kadir Tengri'nin on tamanı da oltırıp, asman bulutları uzra keliyatgenini kuresizler dedi. Endi hammasi ayon.
Hammani to'ydiringlar. Hech kim och qolmasligi kerak. Kelibsiz aka. Nimalar bo'lyapti? Menga faqat qarindoshlar uchun ziyofat deyshgan. Hali ham otamizni bilmaysizmi? Uni bilish uchun shu jalangoyoqlar bilan birga o'tirishim kerakmi? Toki tirik ekanman, o'zimni hech qachon bunchalar yerga urmayman. Namuncha kech kelding. Chaqaloq och qoldi-ku. Bekam kelishimga ruxsat bermadi. Bora qol. U juda och. Otangiz ziyofatga butun Makka ahlini chaqirgan ko'rinadi. Nabirasi uchun xursand. Sen xursand emasmisan? Otasi yo'q sag'irni ortiqcha ulug'lab yuboryapti. Onasida sut yo'q, shunga meni cho'rim uni emizib kelyapti. O'sha ziyofatga bormang deb aytmaganmidim sizga? Men u yoqqa bormadim. Yo'q, borib izza bo'lib qaytdingiz. Yolg'on, o'zim qolishni yeb ko'rmay, shunchaki ortimga qaytdim. Ko'rinishi qanaqa? Abdullohga o'xshaydimi? Men bolani ko'rmadim. Aqalli odamlar kimga o'xshashini aytdimi? Qulog'imga chalinmadi. Endi butun meros Abdullohni sag'ir bilan uni 8 ta amakisi o'rtasida bo'linadimi? Unda sen ham farzand ko'r. Keyin bemalol ulush talab qilasan. Sizdan farzand emas, faqat nafrat kutishim mumkin. Bilaman. Boshingga bitgan baloman. Lekin aslini olganda Abdulloh seni nazariga ilmadi. Oqibatda menga qolib ketgansan. Hamma balo shundaki, mendan Bani Hoshim bilan Bani Umayyani yarashtirish uchun foydalanishdi. Abdumutalibni 10 ta o'g'lidan menga na ko'rkami, na jasuri nasib etdi. Sendek xotin Bani Hoshim bilan Bani Umayyaga ikki dunyoda ham tinchlik olib kelmaydi. Iblisdan farqingiz yo'q. Hammasini yaxshilab tekshir. Birortasida ham kasallik bo'lmasin. Boshdan oyoq qara. Aqalli kichkina yara yo chandiq bo'lsa ham savdoni bekor qil. Eng kichiklarini tanla. Ular qayerdan olib kelingani, qo'llaridan nima ish kelishini ham aniqla. Bu sotilmaydi. Makkada nimadir yuz berdimi? Har doimgi kunlardan biri. Men tezda qaytaman. Qayerga ketyapsan? Iltimosimchi. Biz faqat osmonni yoritgan nurni ko'rdik. Xudo Muso bilan nur orqali gaplashmadimi? Bu nur bilan o'sha nurni taqqoslama. Muso tushib kelgan Sinay tog'i bilan Paran yurti noma'lum. Iloh va u tomondan jo'natiladigan najotkor bizdan maxfiy tutilgan. Paran yurti Ibrohimning avlodlari najotkorni kutib yashayotgan zamin emasmi? Yorqin nurning zohir bo'lishi ularning orasida u paydo bo'lganining alomati emasmi? Shubha yo'qki, yangi tug'ilgan chaqaloq yaratilish boshidan beri kutilgan va va'da qilingan ruh ekanligi ayon. U zaminga inson qiyofasida tushdi va endi bizning oramizda. Demak, biz nimanidir bilamiz, lekin buni tekshirish uchun hech narsa qilmaymizmi? Biz avvalo yahudiylar orasida kim yaqinda o'g'il farzandli bo'lganini aniqlashimiz kerak. Makkada yahudiylar juda kam. Samuel. Va'da qilingan najotkorning tavallud vaqti bizga hozircha noma'lum. Bu haqda Haybar donolari nima deyishini kutib qolamiz. Agar u oramizda bo'lsa, biz unga chin e'tiqod bilan bo'ysunishga majburmiz. Men Haybarga boraman.
Lekin avval Makka'da yakın ortada kimning oilasida o'g'il tug'ilganini aniqlashim kerak. Asaf! Asaf! Şu xalqdan payg'ambar chiqishi mumkin bo'lsa. Bu xalqdan chiqmaydi. Lekin shu xalq uchun chiqadi. Ketdik. Bu yerda u yo'q. Hoshim qabilasidan Abdulmutalibning nabirasi. O'sha davrlarda har kim yangi tug'ilgan chaqaloqni o'z qabilasi butining yoniga olib borardi. Biroq Abdulmutallib qora tosh tamom bordi va Ibrohim davridan qolgan samoviy toshdan o'g'lon uchun baraka tiladi. Umuman eshitmaganmiz. Bu ismda na ilohlarimizdan marhamat, na ajdodlarimizdan xotira bor. Bu ism qayerdan paydo bo'ldi? Shu ham ism bo'ldimi? Bu ism bizga hech bir butni eslatmaydi. Bunaqa ismni birorta qabilada eshitmaganmiz. Hech bir bolaga Muhammad degan ism qo'yilmagan. Bu ism o'z fazilatlari uchun maqtovli degan ma'noni anglatadi. Keltirgan ezguliklari uchun uni barcha maqtaydi. Muhammad!
Muhammed! Suvayba! Jamila cho'risi yoniga qaytib borishini tayinladi. Lekin Suvayba endigina keldi. Suvayba! Chaqaloqni to'ydiradi-yu, darrov boradi. O'z bekasini yolg'iz tashlab, bolani emizgani keldimi? Bu bola sizning ham jiyaningiz axir. Jamila esa xotinim. Onasini suti yetarli emas. Necha kundan beri shu ahvol. Nima balo? U meni eshitmayaptimi? Suvayba! Amina. Jamila cho'risi bolangni emizayotgandan juda norozi. Bahar, u haliyam och. Hanuz ko'rasmast. Bu xonadonda bizdan kimdir norozi bo'lishini xohlamayman. Yig'lamaysan, o'g'lim. Nima qilyapsan, nodon? O'lging kelyaptimi? O'zingni bos. Yo'l o'raman, suv bering. Tashalikdan o'lay deyapmiz. Ikki davon ochsangiz, quduq keladi. Tuyamiz nobud bo'ldi. Jazirama issiqda holdan toydik. Biz esa shoshilyapmiz. Quduqqa yetib olishimiz uchun aqlli bir qultum suv bering, yolvoraman. Zora shu bir qultum suv jonimizni saqlab qolsa. Yo'l ko'rsat. Rahmat. Qayerga ketyapsizlar? Makkaga. Oilamni boqish rejimida. Non evaziga shu bolaning sutini boshqa bilan baham ko'rish uchun ketyapmiz. Afsus, kech qoldingiz. Non berish marosimlari tugadi. Sut onalar bozoriga ham ulgurmaysiz. Buni ol. Sahroda yurgan payt suv g'amlashni unutmaslik kerak. Minnatdorman, hojam. Sen bilan yolg'iz gaplashib olmoqchiman. U tilimizni tushunmaydi.
O'zing tushunasan degan umiddaman. Ukangni bolasi ochlikdan halok bo'lyapti. Cho'ringda sut bor-u, lekin sen unga bolani emizishni taqiqlab qo'yding. Sut uchun haq ol, yoki o'sha cho'ringni menga sot. Men cho'rini xotinimga sovg'a qildim. Sovg'ani qaytarib olish yoki sotish mumkin emas. Xotiningga? Ota, Jamila sizni keliningiz. U haqda yomon gapirmang, chunki u ham oilangiz a'zosi. Kelinimdan noliganim yo'q. O'z ziriyodimdan, o'z qonimdan uyalyapman. Bani Umayya, Bani Hoshimdan seni sotib olish uchun shu ayolni senga berdi. Yo'q, unaqa emas. To'g'rirog'i, o'zingni o'zing ularga sotgansan. Axir unga uylanishni xohlamagandingku. Senga bu nima uchun kerak edi? Adashmasam, Bani Umayya o'zingga kuch-qudratga boydek ko'ringan. Menga o'z qavmim nima berdi? Hatto Qobil ham ukasiga sendek hasad, nafrat bilan qaramagan edi Abu Lahab. Ali Ruhani bu alamatlar tilini tushunadi. O yaqinda samoni yoritgan Paran tog'idagi sirli yog'du jumbog'ini ham ta'bir qila oladi. Bu alomatlar yangi tong ochishidan darak beryotir. Tez orada biz uchun haqiqat oshkor bo'ladi. Men xavotirdaman. Nimadan xavotirdasan? Bu alomatlar kimdir tug'ilganiga ishora qiladi. Lekin aynan kim tug'ilgani bizga hozircha ma'lum emas. Barchasi juda ozchilik yahudiylar yashaydigan Makkaga ishora qilgan. Yo'q, samo yorishgan paytda birorta ham yahudiy oilasida o'g'il bola tug'ilmagan. Najotkorni kutish davom etar ekan, uning kelishi haqidagi mishmishlar ham tarqalishi ayon. Yagona xalq bo'linib ketmasligi uchun boshqa najotkorni kutmasligimiz kerak. Najotkor oxir-oqibat arablar orasida tug'ilgan bo'lsa, avloddan avlodga kutganimizni qanday? Lekin najotkorni jo'natish borasida xudoga hech qanday shart qo'yib bo'lmaydi. Agar u bizning xalqdan bo'lmasa-chi? Agar kimdir seni xohishing yo tanloving bo'yicha kelsa, u hech qanday najotkoring bo'lmaydi. U senga faqat qul bo'lishi mumkin xolos. Uni topishimiz kerak. Bir tomondan ko'nglimda shubha bor, boshqa tomondan hammasi ayon. Musoning izdoshlari aytgan Fir'avnning farmoni shunday bo'lmaganmi-da? Uni aniqlash kerak. Kitobda shunday yozilgan. Mana biz uchun bola tug'ildi. O'g'il bizga berildi. Hukmronlik uning zimmasidandir. Nomi ajoyib maslahatchi, qudratli xudo, abadiy ota, tinchlik shahzodasidir. Davudning taxtida uning hukmronligi ortib boradi. Tinchlik to abad hukm suradi. Hozirdan boshlab to abad u adolat va haqiqat ila shohligini mustahkamlab barqaror qiladi. Sarvari olam jon kuydirib buni bajo aylaydi. Agar u bizning xalqimizdan bo'lmasa-chi? Qanaqasiga haqiqiy oxirat payg'ambari bizni xalqimizdan bo'lmasligi mumkin? O'z xalqing tanlangan xalq ekaniga shubha qilyapsanmi? Makkaga jo'na. Endi o'sha yerda yashaysan. Xuddi Paran tog'idagi yog'du alomatiga ishonganingdek. Endi yelkasida payg'ambar belgisi bor bolani qidirib top.
Tarixda boshqa payg'ambarlarda ham shunday belgi bo'lgan. Arablar najotkor kelishiga ishonishi mumkin emas. Lekin bu alomatlar bilan o'sha ulug'vor ruhni qanday topaman? O'sha bola bebaho. Bizni barcha azoblardan qutqaruvchi najotkor. Bor, uni top. Man bo'lsam. Ana u tomonga borib ko'raylik. Horas. Hech kim meni sut ona bo'lishga yollamadi. Qo'yimiz juni uchun ham juda oz pul oldim. Endi nima qilamiz? Bilmadim. Uyga qaytib borishgacha tuyani madori yetmaydi. Xavotir olma. Uni bozorda sotib yuboraman. Keyin ozroq pulimiz bo'ladi. Uy uchun ham arzimagan pul berishadi. Bu bilan faqat qizimizni xafa qilamiz. Choringni doraman. Boshqa ilojimiz yo'q, Halima. Ketdik. Meni bekam juda injiq. Lekin sut onalikka kimni tanlasa ham yaxshigina pul to'laydi. Qani yuringlar. Uni boshqa minib yurma. Umuman holdan toyibdi. Tanasi ham yarachaqa. Agar uni go'shtga sotsang, o'zim sotib olaman. So'yganim uchun pul olmayman. Terisini o'zingga olib qolishing mumkin. Ish qilib bekangiz meni tanlasin. Bolalarini boqadigan hech kim yo'q. Bir burdan o'nga zo'r yashaymiz.
Cemil. Başım. Ne diyor yergi çöküp aldı? Bu yerden çık. Cemil. Cemil. Dur orneğinden. Başım. Dur dedim. Dur. Yürek kalkettik. Beçara korkup gitti. İltimas, onge azar vermen. Biz bilen avukatlanayım. Bugün mehmon kelişini juda xohlagandim. Ondan xavotir olma. Odamlar kelib unga ham qarashadi. Xush kelibsan. İçkariga kir. Hoş gelibsen. Efendim. Kana, otur. Bolangni qo'yib, biroz nafas rosla. Boru, bol. Boru, bola qol. U och ekan-ku. Shir nadar. Menda sut yo'q. Darin chanruz har doim. Qancha sut onalar keldi. Birortasini ham ko'kragini olmayapti. Ko'z yoshlari onalik mehridan. Nihoyat bolamning qorni to'yibdi. Ammo sen nega yig'layapsan? Menda sut yo'q edi. Ko'kragimni olishi bilan sutga to'lib ketdi. Nomach. Isming nima?
Halima. Halima. Halima Sadiya. Bu hamyon tillaga to'la. U menga bolani topishga yordam berganniki bolada. G'aroyib xislatli bola. Uning yelkasida belgi bor. O'sha qo'rg'oqchil shaharda ko'pincha ayollarning suti kam bo'ladi. Shunga o'z bolalarini atrofdagi sut onalarga berishadi. O'sha joylardan qidiramiz. Shahardan ham, atrofidan ham qidiringlar. Endi jo'nanglar. Boringlar. Qani jo'nanglar. Boringlar. Tezroq, tezroq. Imillama. Bola qol. Bilaman, Muhammad bilan xayrlashish oson emas. U bilan bir tanu bir jonman. Nahotki sut ona shu yerda qolishi mumkin bo'lmasa. Axir uni eri bilan bolalari bor. Qanday qolsin? Unda ular bilan borishimga ruxsat bering, iltimos. Sen uchun ham, bola uchun ham yolg'iz o'zi ketgani ma'qul, Amina. Nega tashvishlanyapsan? Bu bizning qismatimiz. Men bu oilani yaxshi bilaman. Imkon bo'lganida uni ko'rgani boramiz. İki oylik Muhammad o'zining birinchi sayohatini boshladi. Bu biz uchun qanchalar ajablanarli bo'lsa, Amina uchun shunchalar og'ir edi. Eshikni oching, bolalaringizni iblis bilan yovuz ruhlardan xalos etaman. Oching. Toliq deylar, ha? Ha, yo'l azobi ko'rasiz. Ismi nima? Oyi, Muhammad. Tuyadan iplarini tushir. Xo'p. Tezroq, uyga kiramiz. Tezroq. Shoshiling. Tezroq. Mana yetib keldik. Charchadingmi? Yo'qmi? Och qoldingmi? Hozir to'ydiraman. O'zim o'rgilay. Thank you.
Kuzlarınızı açmayın. Yangi kiyim kiyip hamma eski kiyimlaringizni yoqib tashlang. O'tgan yillarda to'plangan barcha g'allani ham yoqib yuboring. Hayvonlarni shahardagi quduqlardan sug'ormang. Ular uchun shahar tashqarisidagi buloqlardan suv olib keling. Hamma savdogarlar matolarni odamlarga teng miqdorda tarqatsin. Yahudiylar, nasroniylar, arablar o'rtasida hech qanday farq yo'q. Bolalar bilan keksalarga g'amxo'rlik qiling. Hech kim uyidan tashqariga chiqmasin. Bug'doy uchun Toyif tomonlarga boring. Kasal odamni ko'rsangiz, uni sog'lom odamlardan ajrating. Menga bir nechta tuya bilan ot tayyorlab qo'ying. Sizga bug'doy bilan mato olib keldim. Hozir yegulik bilan kiyim kechak tilladan ham qimmatroq. Sizga qancha to'lashim kerak? To'lashga hojat yo'q. Axir o'zingizda borini yahudiylar va o'zingiznikilar o'rtasida teng taqsimlayapsiz. Kaaba kaliti qo'riqchisining adolatparvarligi meni shunga undadi. Bizning oramizda farq yo'q. Yahudiylar bu shaharning aholisi va bizning birodarlarimiz. Qo'shni bo'lib yashash hammani birdamlikka chorlaydi. Bu ezgu niyatlaringiz uchun hadya. Shu shahar bolalari va ayniqsa qoran osmonidan yulduzlar yog'ilgan kechada dunyoga kelgan bola uchun menimcha uning ismini bilasiz. Men hech narsani bilmayman. Menga mollaring narxini aytdi, keyin pulini ol. Hammasini bilasiz.
İltimos tortinmay olaveringlar. Muhammad boyat fardı. Muhammad ertaga Sadiyaga qaytishi kerak. U tanho nemiravad. U yolg'iz ketayotgani yo'q. Barcha bolalar tezroq Makkani tark etishlari darkor. Mashg'ul chavid. Qani ovqatga qaranglar. Midani chaqat Muhammad. Muhammadni qanchalar yaxshi ko'rishimni bilasan. Butun umrimni ayriliqda o'tkazdim. Avval erim Abdullohdan judo bo'ldim. Endi o'g'lim Muhammaddan ayrilyapman. Magarki hamma onalar o'z farzandi bilan ketayotgan ekan. Menga ham Muhammad bilan borishga ruxsat bering. Mehr bizdan qiyinchiliklarga bardosh berishni ham talab qiladi. Agar uni yaxshi ko'rsang, bolani yashirishimizga yordam ber. Bu bola hammaga baraka olib keldi. Lekin uning ulushi qani? Faqat ayrilig'u istirobmi? Bunda ham hikmat bor. Shubhasiz, kimdir uni sen u mendan ko'proq yaxshi ko'radi. Thank you.
Ok kim kim var gene? Sizler gene ne kerek? Biz yo'lovchilarimiz, agar bo'lsa ozroq non va suv bering. Shayma. Ularga suv olib kel. U boladan sizlarga nima kerak? Shifo. Shifo kerak. Chodir hayman. Meni chodirim unchalik uzoqda emas. Suv bilan nonni olinglar da ketinglar. Lekin erim kasal. Bu bola bor, buni davolasin. Men ketinglar dedim. Qancha pul so'rasangiz ham beramiz. Faqat erimni davolasa bas. Yana nimadir desang, o'zing shu yerda o'lib ketasan. Jo'nanglar. Ketinglar. Ketinglar dedim. Yo'l yolvoraman. Jo'nanglar. Qochinglar, qochinglar. Tez otanga xabar ber bo'lib. Zayt oğa, hüşar bulayın. Muhammadni Makkaga olib ketaman. Narsalarini yig'ishtir. Tong otmasdan ketamiz. Bu yor uchun yegulik. Otangizga bering. Aytganimdek juda ehtiyotkor bo'ldim. Uni hech qachon yolg'iz qoldirmadim. Halima birorta ayolni uyga kiritmadi. U qaytib kelganini hech kim bilmasligi kerak. Ayt, yo'lga yegulik tayyorlashsin. O'zim uni xavfsiz joyga olib boraman. Ominiga aytaymi? Unga ketganimdan keyin aytasan. Xorisni yaxshilab mehmon qil. Men tezda qaytaman.
Muhammadim, xiroq g'origa xush kelibsan. U o'zining buyuk yolg'izligi, musaffoligi va osoyishtaligi bilan qarshi oldi. Bu yerning havosi juda yoqimli ekan. Sen juda tez yurding. Seni yo'qotib qo'yishdan juda qo'rqdim. Go'yo bu yo'llarni mendan yaxshiroq biladigandek. Oyimni juda sog'indim. Qachon keladilar? Uni shu yerda kutib, keyin sayohatga yo'l olamiz. Sayohatga? Qarindoshlar bilan ko'rishamiz. Nihoyat uzoq yillar bir-biridan yiroqda bo'lgan ona va bola diydor ko'rishdi. Keyin esa qarindoshlar bilan ko'rishish uchun Yasrib tomon yo'l olishdi. Hojam, tunda qishloqlik cho'pon o'sha bolani Makkaga olib keldi. O'sha bolani ismini bilasanmi? Muhammad. Muhammad. Xush kelibsizlar. Xush kelibsiz. Bu quduq allaqachon qurib qolgan. Suvni ehtiyot qilinglar. Suvni o'ylab ishlatinglar. Buloq qurib qolgan. Ular suvni shu butlardan so'rashyaptimi? Shu qurg'oq joyda Xudo Ibrohimning bolalariga suv bergan. Keyin unga toshdan Ka'bani qurib, hammani yakka xudolik diniga chorlashni buyurgan. Odamlar esa bu yerda yagona xudoga sig'inish o'rniga faqat Ka'bani ko'rishdi. Keyin o'zlari xohlagandek sig'inish uchun Ka'ba toshlarini olib ketishdi. Shunday qilib, Ibrohimning xudosi bilan dinini unutdilar. Shuning uchun suv chiqmay qo'ygan. Suv bering! Suv! Qanaqa noshudqulsan! Suv bering! Mana senga! Yaramas! Suv bering! Mana senga! Suv bering! Mana! Suv! Mana senga! Suv! Suv! Mana! Suv! Yolvoraman! Suv! Mana! Suv bering! İltimos! Menga ham suv bering. Menga ham suv bering. Suv bering. Suv. Menga suv bering. Suv bering, iltimos. Menga ham suv bering. Suv beringlar. Thank you.
gelişti. Mehmanlar gelişti. Qarog'im Omina. Uzoq yillar ayriliqdan so'ng nihoyat sizlarni ko'rib turganimga, yaratgan egamga beadad shukrlar deyman. Sog'inch va ayriliq nihoyat siz bilan didor ko'rishmoq uchun bahona bo'ldi. Ko'zlaring menga Abdullohni eslatadi. Muhammadam. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz Omina. Sizlarni ko'rib xursand bo'ldik. Shirinliklarni tarqating. Qani kiringlar. Bolalar. Muhammad aziz mehmonimiz. Shuning uchun unga yaxshi qaranglar. Hocam, Muhammed Rauf'dan. Muhammed'ni huzur ingizge olib keldim. Bolaligimda osmongacha yetishni orzu qilardim. Lekin qo'lim yetmasdi. Daraxtning eng baland shoxidagi mevalarni uzmoqchi bo'lardim, chunki o'shanda osmonga yaqinroq tuyulardim. Xuddi shu olma daraxti kabi.
Otangizni birinchi marta ko'rganimda u hech kimning qo'li yetmaydigan daraxtning eng baland shoxida turgan mevaga o'xshardi. U xushbichim, bovag'or, kamtar va mart, yuzi nurli edi. Robbim Ominaning iltijosini qabul qildi va Abdullohni uning taqdiriga yozdi. Bu bor yo'g'i 2 oy davom etgan bo'lsa ham shirin va osoyishta tushga o'xshardi. Oyjon, sizga olma olib keldim. Sarıca. Tezdirak. Çeşmet Rabbi. Kuzlerin gizli kattara açın kızım. Yo'l mashaqqatini endi sog'lig'ing ko'tarmaydi. Olam behtar. O'zimni yaxshi his qilyapman. Tavoni rohroda. Yo'lga dosh bera olaman. Bu yoz Hojam Abdullohning omonatini topshirishim kerak. Mayli, yo'lingni to'smayman. Sizlar uchun duo qilaman. Muhammad, azizim. Bu yer sening ikkinchi uying. Bu joyni sog'inib yuraman. Biz ham sizlarni sog'inamiz. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Yo'lga tushamiz. Qani ketdik. Muhammad bilan Ominaning ahvolidan xabar olishim kerak. Shunda bir qultum suv ichmoqchi bo'ldim. Ammo labonim tashnalikdan lablarim qurib ketdi. O'sha payt Muhammadning jonsiz tanasini suvga botirayotganimni ko'rdim. Bu tushimning ta'biri qanday? Suv? O'zim javob topa olmadim. Lekin ko'nglim juda bezovta. Tabir shuki. Ajal. Hoziroq yo'lga tush. Bo'la qol. Thank you.
Salam ey İbn Abdülmuttalib. Nega buncha qo'rqyapsiz? Yana qaroqchilar qaytib keldimi deb o'ylabmiz. Qaroqchilar. Ular shunchaki o'g'ri emasdi. Kecha bir to'dasi karvonimizga hujum qildi, lekin mollarni talashmadi. Nima kerak ekan? Aftidan ona bolani qidirishyapti. Muhammad. Amina. Ular hozir qayerda? Yo'lda Aminaning sog'lig'i yomonlashdi. Shuning uchun ularni Abva degan qishloqqa olib borishga majbur bo'ldik. Qaroqchilarga nima dedinglar? Ularga qishloq haqida aytmadik. Yasribga qaytib ketishdi dedik. Rahmat, to'g'ri ish qilibsiz. Ketdik. Hech qachon to'xtamaydigandek yog'ardi. Ammo baribir o'tindi. Hozir yulduzlar paydo bo'ladi. Ular juda ko'p bo'ladi. Hammasi miltillab, go'yo cheksizdek tuyuladi. Biroq tong otishi bilan ular ham asta so'nadi. Kun kelib, bu dunyo ham nihoyasiga yetadi va faqatgina mehr muhabbat qoladi. Xuddi Yasribdan boshlab haliyam sizga hamroh bo'lgan qo'lingizning xushbo'y ifori kabi. Onasidan judolik bolani xasta qildi. Tanasi o't bo'lib yonyapti. Istmasi sira chimayapti. Bosqinchilar! Abbos! Muhammadni himoya qilinglar!
alamdan o'tdi. Amina. Bana başımda geleni yok endi. Bana başımda geleni bizde terk etti. Seni asray olmaganimdan afsusdaman. Halk yaşash uchun o'ziga joy qidirganda Xudo ularga xushxabar berib, bu yer butunlay sizlarniki ekanligini aytmaganmi? Bu yerlar sizlardan boshqa hech kimga tegishli bo'lmasligini aytmadimi? Jimsizlar-a! Makkadan noxush xabarlar keldi Samuel. Yahudiy savdogarlarga u yerda savdo qilish taqiqlandi. Buni yahudiylar uchun foydali deb o'ylaysanmi? Dinimiz barcha odamlar manfaatini ko'zlab tijorat qilishni buyuradi. Buning uchun esa boshqa xalqlarga hurmat bilan munosabatda bo'lish kerak. Qutbinligingiz misoli otash, atrofdagi hammani kuyib pul qilmasidan bunga barham berish lozim. O'sha otashni ham, unga o'tin qalovchi odamlarni ham yo'q qilish shart. Kim osmonga tosh otsa, tosh o'zining boshiga qaytib tushadi. O'zingiz qo'rqmaydigan Xudo nomi bilan o'zingizni Xudo joy qilib ko'rsatmang. Thank you.
Abu Talib. Abu Talib. Otangiz. Muhammed. Müşriklər cahiliyyət dövründəki mərasimini ada etmək üçün Kəbə ətrafını əylənişərdi. Onlar bu qədimi mərasimini şirk və butparastlik bilən ərələşdirib yuvarışkənidir. Lakin biz hənuzgəcə xac əməllərini İbrahim əleyhissalamın mirasiga və onun diniga görə bacaramız. Hoş geldin sen. Mekke'nin yirik savdogarı çadırımga kadem baskeneden fakirlenemem. Çöl adamı da şunca dabda be. Doğrusu neydi? Kayırdan hazine toptin. Otayın bizni Mekke'de yaşayışa layık görmedi. Şunun için marvaritlerimle sahrada satışa mecburmen. Açığı senin marvaritlerin beni hem, otamını hem kızıktırmaydı. Lekin Khaybar'da onu kadirge yetişedi. Otayın kesel bokba geldi, beştim. Ha, bir top. Ziyaretçiler işini başka oğluna topşırdı. Umid qilaman ki, keyingi haj mavsumida Makkada savdo qilishimizga hech qanday to'sqinlik bo'lmaydi. Bizning uchrashuvimiz Quraysh ulug'lari bilan o'rtamizdagi ittifoqning boshlanishi bo'lishi mumkin. Men bilan yur, bobongni ko'rib chiqamiz. Bizni xoli qoldiring. Tuzalib ketishingiz uchun 10 ta tuyani qurbon qilishni buyuraman. Ota, doim mendan iroq bo'lsangiz ham, yuragim qo'llaringiz taftiga mushtoq edi.
Lekin siz otamsiz. Qabilamiz oqsoqolisiz. Qo'llaringiz taftidan mahrum bo'lish qo'rquvi yuragimni o'rtaydi. Sizlar bilan vidolashish men uchun ham qiyin. Muhammadim. Hamma qavm-u qarindoshlar shu yerga to'plansin. Tushkunlikka tushmang, ota. Bu jiddiy xastalik emas. Muhammad uchun ham xavotir olmang. Bu bola barchamiz uchun aziz. Qaynoq sut. Buxorid. İçib oling. Tanangizga quvvat bo'ladi. Bu bolaga ham sut berishdan bosh tortishgandi. Abu Talib. Abu Talib. İltimos. Bu bolani asrab avayla. Umrida ota isini tuymadi. Ona mehriga ham to'yib ulgurmadi. Uni joningni bir parchasi deb bil. O'z farzandingdek ko'r. Endi o'lim men uchun oson.
150 tenge. 200 tenge. 250 tenge. Tenge. Kim toprağı verdi? 300 tenge. 400 tenge. 400 tenge. 450 tenge. 450 tenge. Kim toprağı verdi? 500 tenge. Satıldı. Bunu alıp getin. Çora kızının artık kança. Çora kız. Suayba. Çora kızga kim kança verdi? İltimas. Xotinim bilan bolalarimni sotmang. Yo'qol bu yerdan. Iltimos, xotinimni sotmang. 400 tanga. Kim ko'proq beradi? Hojim. 450 tanga. 500 tanga. Hojim. Sotildi. Nima uchun, hojim? Bo'ldi, tipirchilama. Suayba butun umr sizga xizmat qildi. Kelishuv bari bir kelishuv. Qarzingni qaytarsang, xotiningni qaytarib olasan. Hozir ahvolim yomon. Turuvim qirilib ketdi. Hech narsani bilmayman. Qirilib ketsa menga nima? Bundan nima naf? Menga pul kerak. Uni ko'zimdan yo'qoting. Hojim. Hojim. İltimos, rahim qiling. Hojim, menga vaqt bering. İltimos, menga hozirroq uxlab bering. Assalomu alaykum, muhtaram amaka. Muhammad. Ancha ulg'ayibsan. Iltimos, Suvaybani bolalari yoniga qaytaring. U menga bergan pulimni ikki barobar qilib qaytarishga so'z berdi. Garov sifatida xotinini qoldirdi. Uni ozod qiling. Bir kuni sizdan albatta qarzini uzadi. Umi? Axir uni hech narsasi yo'q-ku. Qo'limda ishlagan payt xotini bilan bolalarini boqardim. Keyin o'zi uchun ishlagisi kelib qoldi. Boshiga tushgan kulfatga o'zi aybdor. Amaki, menga ozroq vaqt bering. Uni qarzini o'zim qaytaraman. Agar qaytara olmasam, sizga ishlab beraman. Senmi? Chekasiz zamonati to'ra. Sen uchun kim kafil bo'ladi? Abu Tolib. Abu Tolibmi? Muhammad o'z va'dasiga sodiq emasmi? Rostgo'yligi uning kafili. امروز روز بزرگی است. بگون اولاه کن. محمد پابه خان. محمد کلبامزگی قدم باسته. یک بار. جیان اینگیز برینچ مرتا سیزدن من در سوره یبتا. بگو در میدان. اولار گیدین. سفدانو تخت چشسن. چرا ما تلی؟ نمانه کتی یبسیز. سنه شو داریم. باتنه نقیتر اینگلر. سوایبه کنی زنان سوایبه میانه چورا مده. قرار است بابت آزادی. این دون آزادلگی وزگی محمد نه تیز تیز کرب درال من. این عهدیست بو ارزرلی تولو پیمانت یادم کلشومز حقیده اونتما سر پیمانه وادم ده تورمان Gel oğul boladı deyip beni rosa işlendirgendi. Kanu, uzak safardan geldi beni koruyup ben. Üçüncü siyem kız mı? Onu getirin ya yakalı onu tırık kaldırsanız kette bölgene de sizge hizmet kıladı düşünseniz şu. Ne mi uçun? Giyin bir umur, eri bilen ailesine çoru buluşu uçun. Kette kılıp veremem mi onu? İltimasını tırık kaldırın. Yok. Beni yeni şermende kıldın. Azad adamlarını kotunları oğul tuğadı. Şunda günü unutmayın bir erkek boşluğu tuttum yuradı. Oğul tuğup vermedin. Endi o'zing ham tirik qolishga loyiqmassan.
Kimsan? Doktora şomaz. Bu sizin kızınız mı? Xeyli şabiye şomaz. Siz gece de okşarken. Onu ham xuddi siznikidek. Chiroyli ko'zlari bor. Oh, qani edi umri uzoq bo'lsa. U ham farzandlar ko'rardi. Shu bilan yerda naslingiz davom etardi. Xush bo'ldi shoma ke doktor. Qizli bo'lganingiz sizni baxtingiz. Rahmat. Qiz bu ne'mat. Abdulizo. Makka'da nima qoldi o'zi? Karvoningda yana nima yo'q ekan? Qolgan yagona narsa Muhammadning qarzi edi. U ozod qilgan cho'ri uchun. Namuncha katta karvon bo'lmasa, sanishdan charchab ketdim. Ko'r emasman. Ular Muhammadni ham o'zlari bilan olib ketishyapti. Qo'yaver. Muhammadni ukangizdan emas, otangizdan so'rashingiz kerak edi. Shunda hozir ikkilanib o'tirmasdingiz. Meni o'z holimga qo'y. Uyingizni bir burchagida o'tirib qimmatbaho kiyim kiyganingiz bilan Qurayshiylar boshlig'i bo'lib qolmaysiz. Sizda munosib nom yo'q. Lekin Abu Tolibda bor. Kanisga borib, Baruhni top. Unga bu Samuel uchun nom ekanligini ayt. Harakat qilinglar. Yana ozroq qoldi. Bo'la qolinglar. Yetishib yuringlar. Oh, man.
qachonki dunyo adolatsizligi to'lib toshsa, yaratgan odamlarga rahim shafqat ko'rsatib, boshiga oppoq bulut soya bo'ladigan elchini yuboradi. U sizlar uchun najotkor bo'ladi. Liboslarimni olib keling. Aytishlaricha bu karvonni boshlig'i ekansiz. Shu rostmi? Yana eshitishimizcha arablarni yo'l boshchisi ekansiz. Ha. Ibodatxonaning bosh ruhoniysi shunday ulug' kun uchun minnatdorlik tariqasida siz bilan hamrohlaringiz mehmonimiz bo'lishini so'rayapti. Amaki, taklifini qabul qiling. Tojdar himoyachisi siz uchun kim bo'ladi? Muhammad Makka ahli bilan bizni xalqimiz uchun juda qadrli. U meni o'g'lim. U sizni o'g'lingiz emas. Bu bola yetim. Uning boshi uzra Parvardigor alomati zohir. Nima demoqchisiz? Parvardigori olam Isoga xushxabar berib, odamlar uchun boshqa najotkor jo'natishini aytgan. U biz bilan qiyomatga qadar qoladi. Boshqa najotkor. U hamma qatori odam zurriyodi, lekin qalban taqvoli bo'ladi. U bizning Iso haqida ham guvohlik beradi. Ammo men sizlarga haqiqatni aytaman. Mening ketishim sizlar uchun yaxshiroqdir. Agar men ketmasam, xomiy kelmaydi. Agarda ketsam, uni oldingizga yuboraman illo. Haqiqat ruhi kelib, sizlarni to'liq haqiqat sari boshlaydi. U o'zicha gapirmaydi. Neki eshitsa, o'shani so'zlab beradi. U yuz beradigan voqealar haqida sizlarga xabar qiladi. Salom. Xush kelibsiz, yigitcha. Xush kelibsiz, yigitcha. Salom. Sizga ham shuni tilayman.
Nega ular bilan siz xohlagan tarzda muomala qilish mumkin emas? Gunohkormiz. Bu maqom odamlarning gunohlari sabab istig'for aytishimiz uchun berilgan. Biroq bechora muhtojlarni e'tiborsiz qoldirish ham gunoh. Lekin sizning so'zlaringiz oldingilar so'zlaridagi g'uborlarni ketkazadi. İsa aytdi. Boshqalar sizga qanday muomala qilishini istasangiz, siz ham ularga shunday muomala qiling. Bu yana bir alomat yigitcha. Nigohingiz ibodatxonaning ulug'vorligiga qaratilmay, aksincha insonlar bilan ularning azoblariga qadaldi. Yaratganning irodasi bilan. Bu ham aynan Isoning so'zlari, faqat boshqa tilda. Bizning birinchi ta'limotimiz: bilingki, Parvardigorimiz yagona. Siz uni qayerdan topasiz? Mazlumlar qalbidan. Egamiz nomidan keladigan inson baraka topsin. Dunyoning bu qismiga Xudo tomonidan boshqa joylardan ko'ra ko'proq elchilar yuborilgan. Men bu yurtda o'z payg'ambarlarga to'xat qila olmaydigan xalqlarning g'arazli oqibati haqida ko'rganman. Ular tillar bilan xalaskorni chorlashadi-yu, qalblarda qo'rquv bor. O'tkinchi dunyoning arzimagan foydasiga o'rganib qolishgan. Dunyolar ostin-ustun bo'lib ketishidan qo'rqishadi. Bari ularning johilligidan. Najotkor kelib avvalgi payg'ambarlarning o'g'itlari va kitoblarini bekor qilishidan qo'rqishadi. Bari ularning johilligidan. Najotkor kelib avvalgi payg'ambarlarning o'g'itlari va kitoblarini bekor qilishdan qo'rqishadi. Uning tashqi ko'rinishining ko'plab alomatlari mavjud. Menga o'sha alomatlardan aqalli bittasini ayting. Ulardan biri kuraklari orasida joylashgan bo'lishi kerak. Ko'rganmisiz? Ha. Bu nimani anglatishini bilasizmi? Bu payg'ambarlik alomati. Diqqat bilan tinglang. Bu yo'l juda xavfli. Sayohatingizni shu yerda to'xtating. Shomga bormang. Makkaga qaytib, uni asrab avaylang. Karvondagi qolgan hamma narsa seniki. Askarlar ularga yordam bera olmasliklari uchun Basradan chiqishlari kerak. O'sha qabiladan qasos olish uchun hech kimni tirik qoldirmaslikni aytdingiz. O'zingiz ulardan nimani tortib olmoqchisiz? Xalqimiz yo'qotgan bir narsani qutqarib qolmoqchiman. Qutqarasanmi? 12 yil qidirib, endi ishga kirishadigan payt keldi. Men faqat o'z xalqimni qutqarish haqida o'ylayapman. Bilingki, Xudo Muso payg'ambarga ularning ichidan birodarlaringdan bir payg'ambar sizlar uchun tanlab olinadi. Bas, unga quloq tutinglar dedi. U bizdan emas, Samuel. O'zim ham charkashib ketdim. Ularni rimliklar qo'shni emas, faqat arablar himoya qiladi degandingiz. Bizga ko'proq odam kerak. Butun karvonni o'lja olishingiz mumkin. Borib ko'proq odam yolla. Pulni esa ish bitganda olasan. Bu kelishuv oramizda qolsin. Oldingi uchta kamonchi jo'nat. Yana jang uchun ko'proq odam yolla. Agar hech kim rozi bo'lmasa-chi? Unda bizni davonda kutinglar. Bor. Oy! Karvonga soyada ergashib boringlar. Ketdik! Qani ketdik! Ibodatxonani asosiy karvondan sal keyinroq tark etish borasida Baxiraning rejasi yaxshi o'ylangan edi. Shunisi Muhammadning hayoti uchun xavfsizroq.
گفتی بعد از نبرد پول نالگنه کرد چولده آت ادش پالگن کرنده ایگز خیرده قالده یکن اگر چواندازنین اوزو قالدرمگن بولسه هیچ بر آت اونو تشلب قاچمایده Самуил. Şu yerde toktaymaz. Yerlerde bağlayın. Ya. Bu yakka kelinler. Hamma bu yoqqa kelsin. Xurmo bering. Iltimos. Xurmo bering. Xurmo bering. Iltimos. Xurmo bering. Iltimos. Ehtiyot bo'ling. Sekin, sekin. Iltimos. Xurmo bering. Yana bitta olsam maylimi? Erkaklaringiz qayerda? Dengizdami? Yo'q.
Bu odam yaralangan. Endi yura olmaydi. Erkaklarni qayerdan topsam bo'ladi? O'zimizda bor narsalarni o'zaro teng taqsimlang. Qolgan ozuqa bilan g'adirgacha yetib olsak bo'ldi. Rahim qil. Nolalarimizga quloq tut. Ochligimizni ko'r. Bizga shafqat qil, ey buyuk sherish. Bu ayol bilan bolalari sukunatingiz uchun qurbon bo'ladi. Yolvoraman, bizni eshit. Hozir qurbonliklarimizni dengizga uloqtiramiz. Keyin bizga saxovat ko'rsat. Bizga rahim qil, ey buyuk sherish. Ayollar nidosi. Ayollar nidosi. Dengiz uchun qurbonlik. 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 Dengiz uchun qurbonlik. Dengiz uchun qurbonlik. Kimsan? Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Ket, bu yerdan ket. Ularga yaqinlashma. Ular dengiz uchun qurbonlik. Buni olib keting. Olib keting. Kerishi jahli chiqmasdan oldin bolani u yerdan olib keting. Buni olib keting. Buni ushlang. Buni bog'lang. Buni bog'lang. Buni dengizga tashlang. Dengizga tashlang. Dengizga! Abbas, Muhammad'ı himoya qiling. Suhayl, Muhammad'ı himoya qil. Nima qilyapsizlar? Orqaga qaytinglar. Orqaga qaytinglar, tinchlaning. Nari turinglar. To'xtanglar. Orqaga qaytinglar. Orqaga qayting. Tinchlaninglar. Oh.
پدرجان عزیز آتاجان پیامبر شما رسول اکرم سیزنی چاقیریاتیرلر Muhammad, Allah'ın elçisi. O sizlerge Rabbimiz nazil etken ayetlerini yetkazış üçün mas'ul. Şunda eken sözlerini can kulağınız ile dinleyin. İbn Abdülmuttalib. Ahnamanı utuzmagan, onu kaçan bekar kılıçlayam o hal etmeydi. Kureyş kabilelerinin aksakalları, başlıkları var. Onların öz ilahları var. Bizning ilahlarımızga karşı turuşka cürat etken, Muhammed'nin korunmaz ilahı kanı. Lat, Uzza ve Hubal. Onlar bu halka nimet ve tinçlik keltirdi. Muhammed'in ilahı o saftaşlarına kaşaklık, muhtaçlık, açlık ve oğlumdan başka ne verdi? Ey Abdülmuttalib oğulları! Kuda namından yapıladıkken adamın sözleri şu mu? Kureyş aknaması bekar buldu diye bu yerge yaşu karı. Ayolları balalarını çakırıp geldiniz mi? Ammanın altı da eğitin. Dalilingiz kayırdı. Bu sözlerini kayırdı tinglashga arziydi. Sizlerde hiç kanday dalil yok. Şunu bilin ki Abu Talib. Bu ahnama fakat men aytkanimdan keyin va Kureyş başlıkları xohlasa gina tugaydi. Aks holda cevabımız aniq. Bütün Makka sizlerge karşı kılıç yalangaçlaydı. Qaysi ahdnoma bilan bizga urush e'lon qilmoqchisiz? Nima uchun qo'llaringiz qonga botmasidan oldin oqsoqollaringizdan o'sha yashirincha yozilgan bitikni ko'rsatishni so'ramayapsizlar? Balki sizlar bu odamlarni ham begona deb hisoblarsiz. Qodir egam vahiy bilan payg'ambarga endi hech qanaqa ahdnoma yo'qligini aytdi. Uni chumolilar yeb qo'ygan. Agar bunday bo'lmasa, uni hammaga ko'rsating. Hozir uni ko'rasizlar. Şumalilerge bas gel olmadı mı? Müslümanlarını himoya qilgan Allah yegane ilah. Yende ahnama yok. Ahnama bo'lmasa urush ham bo'lmaydi. Yende Müslümanlarını yakalamaymiz. Bu cadu. Cadugarlardan taşqari kim yashirincha imzolangan ahnama haqida bilishi mumkin? Musoning tayog'ini ham sehr jodu deb o'ylashgan. Unga ishonmadilar. Uni sehrgar deb atashdi. Lekin u Allohning elchisi edi. Ularning g'alabasidan dalolat, Abu Sufyon. Endi ikkilanma. Qilichingni ishga sol. To vaqti Abu Talib.
Toki Muhammadni Abu Talib himoya qilar ekan, hech narsa qilib bo'lmaydi. Alloh uchun turing, adolatli guvoh bo'ling. Bir qavmni qattiq yomon ko'rishingiz sizni ularga nisbatan adolat qilmaslikka olib bormasin. Adolat qilingki, u taqvoga yaqinroqdir. Allohga taqvo qiling. Albatta, Alloh qilayotgan amalingizdan o'ta xabardordir. Allohning elchisi.